الله أكبر. تحيات الله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وشلعين أنا ولادنا. تقارب تشلعين مسجدا. قزم كقرم بلارين. Masjid va bolalar. Bugungi kunda masjidlarimizda eng ko'p mojarolarga sabab bo'layotgan mavzu shu bo'lsa kerak. Aslida bolalarning masjidga kelishi, masjidda namoz o'qish haqida shariat nima deydi? Yosh kattalar masjidga kelgan bolalarga qanday munosabatda bo'lish kerak? Bu boradagi shar'iy hukmlar bolalarning zehniga qarab har xil bo'ladi. Birinchisi, tam 100 yoshiga yetgan bola. Bu yoshdagi bola aqlini tanib qolgan, namoz va masjidning hurmatini tushunadigan bo'ladi. Ba'zilar tam 100 yoshi 7 yosh deydi, lekin aql yoshda emas. Boshda degandek, bu yerda yosh emas, bolaning aql farosatiga qaraladi. Bola tam 100 yoshiga yetgan bo'lsa, uning namozi durust bo'ladi. Masjidga kelishi, safda turishi joiz bo'ladi. Bu borada xilof yo'q. Bunday bolani masjidga kiritmaslik, safga qo'shmaslik, orqaroq safga o'tkazish joiz emas. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'tirgan odamni turg'izib, uning o'rniga o'tirib olishdan qaytarganlar. Kim oldin kelsa, joyiga o'sha odam haqli hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning menga balog'atga yetgan, aqli to'lganlaringiz yaqinroq tursin degan so'zlari esa oqil u bolig'larni oldingi saflarga o'tishga undash uchun aytilgan. Bolajonlarni orqaga o'tkazish uchun emas. Faqatgina imomning orqasidagi joyning hukmi o'ziga xos bo'lib, u yerda turgan odam imomning o'rniga namozga o'ta oladigan, imom xato qilsa, uni to'g'rilay oladigan darajada bo'lishi kerak. Qur'onni yod olgan bola esa hatto nafl namozlarda ham imom bo'lishi ham joiz, garchi balog'atga yetmagan bo'lsa ham. Sahih rivoyatlarda aytilganki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Amr ibn Salimani o'z qavmiga imom qilib qo'yganlar, chunki u qavm ichida Qur'ondan eng ko'p yod olgan edi. O'shanda u 6-7 yosh atrofida bo'lgan. Ikkinchisi, tamyiz yoshiga yetmagan bola. Uning holati ikki xil bo'lishi mumkin. Namoz nima, masjidning hurmati nima ekanini bilmaydigan, ammo o'zi bosiq, yuvosh, to'polonchi emas. Tek tur desa, gapni tushunadigan biror joyga o'tkazib qo'ysa, ketib qolmaydigan bola. Bunday bolaning ham masjidga kirishi joiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davrlarida namoz paytlari ham bolalar masjidga kelishar edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam odamlarga namoz o'qib berayotganlarida nabiralari Hasan va Husaynlar u zotning yonlarida o'ynab yurishar edi. Lekin bunday bolalar namozxonlar bilan bir safda turmaydi. Chunki ularning namozi durust emas. Shuning uchun ularning safga aralashishi joiz emas. Ular safda turmasligi kerak yoki ota-onasining oldida turishi kerak. Lekin mabodo safga kirib qolsa ham jussasi kichik bo'lgani uchun safga zarar yetmaydi. Ko'p yig'lamaydigan chaqaloq. Nabiy sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiyotganlarida chaqaloqning yig'isini eshitib qolsalar, uning onasini o'ylab namozni yengil qilardilar. Lekin u zotning o'sha chaqaloqlarni namozga olib kelishdan qaytarganlari yoki ularni chiqarib yuborishni buyurganlari naql qilinmagan. Aksincha, Nabiy sallallohu alayhi vasallam nabiralari Umoma bint Abu Osni yelkalarida ko'tarib olgan holda odamlarga namoz o'qib berganlari sahih rivoyatlarda kelgan. O'shanda u zot chaqaloqni ruku va sajda qilganda pastga qo'yib, qiyomga turganda ko'tarib olgan edilar. Shuning uchun namozxon chaqaloqning ust boshi pokiza ekaniga ishonch komil bo'lsa, namozda uni ko'tarib olishi joiz. Uchinchisi, tamyiz yoshiga yetmagan, gap uqmaydigan bola. Bunday bolaning harakatlarini tartibga solib bo'lmaydi. Jim tur deganni bilmaydi. Bir joyga o'tirgizib qo'ysa, tek o'tirmaydi. Shariatda faqat mana shunday bolalarnigina masjidga kiritmaslik mumkin. Nabiy sallallohu alayhi vasallam namozxonlarga aziyat bermasin deb sarimsoq va piyoz yegan kishilarni masjidga kirishdan qaytarganlar. Shuningdek, masjidga namozxonni chalg'itadigan naqsh nigor solishdan ham qaytarganlar. Hatto namozxonlarga halol bermasin uchun juda
baland ovozda tilovat qilishdan ham qaytarganlar. Shunday ekan, masjidda baqir-chaqir qilib, kulib, hamma yoqni to'zitib chopqillab yuradigan, hali minbarga chiqib, hali undan sakrab o'yin qiladigan bolalar haqida nima deyish mumkin? Ular hatto odamlarning oldidan o'tib, ularni namozda xushudan batamom chalg'itib yuborishlari ham mumkin. Kattalar bunday bolalarni to aqli kirib, masjid odoblarini o'rganmagunicha masjidga olib kelmasliklari vojibdir. Yig'loqi chaqaloqlar ham shunga qiyos qilinadi. Ularni ham masjidga olib kelish durust emas. Faqat juda zarur vaziyatlardagina istisno tariqasida mumkin. Xulosa shuki, bolalarni masjidda tarbiya qilish shariatning oliy maqsadlaridan biridir. Bolalar masjidda namoz o'rgansin, Qur'on eshitsin, ilm majlislariga qatnashsin. Sahobalarning bolalari Nubuvvat masjidida ana shunday tarbiya topgan edilar. Ba'zilar bolalarni va aqli zaiflarni masjiddan nari qilinglar degan hadisni dalil qilishadi, lekin bu hadis juda ham zaif bo'lib, hujjat qilishga yaramaydi. Qolaversa, bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahobalarning tutgan yo'liga ziddir. Shuning uchun masjidga kelgan yosh bolalar xato qilgan taqdirda ham namozxonlar ularni qattiq tergamasligi kerak. Bolaning sof tabiati masjidga o'xshash keng, ochiq joyni yaxshi ko'radi. Bola biror ayb ish qilib qo'ysa ham, muloyimlik bilan uning o'ziga emas, otasiga, uni masjidga olib kelgan odamga nasihat qilinadi. Chunki qo'pol muomala bolaning masjiddan bezib qolishiga, bir yo'la undan yuz o'girishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Masjiddan uzoqlashgan bola esa yomon tarbiya olib qolishi mumkin. Buning uchun masjid qurayotganda bolalar uchun munosib joylar qilib qo'yilsa, ayni muddao bo'ladi. Juda ko'p musulmon yurtlarda masjidlarda bolalar uchun maxsus maydoncha va xonalar bor. Xulosa shuki, bolalarni masjiddan quvish emas, balki masjid odobiga o'rgatish kerak. Asosiy niyatimiz bolalar Allohning uyini sevib ulg'aysin. يا ربي صلِّ على محمد يا ربي صلِّ عليه وسلِّ يا ربي بلغنا شفاعته